O'zbekistonda yangi kelgan mashina Onix avtomobili ko'rib turganingiz. Mana bu mashinamiz, yangi mashina, Cobalt o'rniga chiqayotgan mashina. Onix Braziliyan mashinasi. Turbo. Eshiklarni ochamiz. Avtomat karovka. Narxi 130 million atrofida aytishmadi ochig'ini. Mana ishlarni ko'rishingiz mumkin. Voy. Shunday kichiroq ekan. Cruise control, bu yer avtostimani boshqarish va ushbu rulimiz Tracker X dan olingan. Sema как молекулярс сифатида, как Tracker 2 да худди шунақанги автомашина. Mana avtomashinamiz ichkari klimat kontrol sistemasi, avtorejim bor, elektron ney bunisi, har xil yo'nalishlar avtomashina. Так, parking oldidan bormi? Ikkitalik parking.